islohotlarga 5 yil bo'ldi. Bitta muallim, bitta shifokor turib aytsin, 25 yilda menga nima manfaat keltirdi deb aytsin, men ulardan kechirim so'rayman agar bu noto'g'ri bo'lsa. Mana kecha men Andijonda professorlar bilan o'zim borib uchrashdim. Andijonda ham kasallik ko'p. Xirurgiya kafedrasi mudiri menga aytayapti, janob prezident, 3 yil oldin 1 million 200 olardim dedi. Hozir men 20 million olayapman dedi. Men endi o'zimni olim deb sezayapman. Olim endi bolalarimizni sifatli qilib diplom kerak emas hozir. Diplom mutlaqo kerak emas. Kasb kerak. Bilim kerak. Surxondaryoga kerak bo'lgan yo'nalishlar kerak. Ana shunda biz bugungi uchrashuvlarimiz meni kuyib pishganim, Xudo nasib qilsa 5 yildan keyin boshqacha joylarda uchrashamiz. Surxondaryoda, boshqacha joylarda. Bu birinchi qadam. Lekin birinchi qadamlarimiz iboralar paydo bo'ldi. Qissa bo'lar ekan Surxondaryo zaminida ham degan baribir men har safar mana shu adolatli hakam bo'lsa albatta aytadi. Qissa bo'lar ekan deydi. Hammaga buni tushuntirish kerak emas. Insofi bo'lgan odam o'zi baho berish kerak bizni ishimizga. Agar insofi bo'lsa, Xudodan umidi bo'lsa, insofi bo'lsa, qildi-ku, qissa bo'lar ekan-ku, kelajakda ham qilar ekan-ku va bizni liberal demokratik partiyamiz qiladi degan ishonch bo'lish kerak hammadan.